Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Falbinin huzuriga nafaqat ayollar balki kim bo'lishidan qat'i nazar mu'min musulmon boradigan bo'lsa va ularni aytadigan gaplarini tasdiqlasa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam men keltirilgan dinga kufr keltiribdi deganlar. Bu hadis sharifda bor. Lekin bu yerdagi kufr ya'ni kufr dunal kufr deyiladi. Kufrni ham ikki xil turi bor. Katta kufr ya'ni millatdan ayiradigan, iymondan chiqaradigan kufr bor va ne'matlarga noshkurlik kufri bor. Bu yerda mana shu narsa, shu folbinlarning gapini tasdiqlab qo'yadigan bo'lsa, bu kichik kufr hisoblanadi. Bu bilan millatdan chiqib qolmaydi. Bunda insonlarga tezlik bilan tushuntirish kerak. Folbinlarning gapini tasdiqlasang, iymoningdan ayrilib qolish xavfing bor. Chunki folbinlar doimo yolg'on gapiradilar, to'qima gaplarni gapiradilar, g'oyibdan xabar beradilar. Ular jinlar bilan aloqada bo'lib, jinlarning aytgan ba'zi bir so'zlarini atrofiga 90 ta 100 ta narsani qo'shib, chatib odamlarga o'sha visir-visir gaplarni, g'oyibdan xabar berishlarini yetkazadilar. Shuning uchun folbinlarning gapini mutlaqo tasdiqlab bo'lmaydi deyish kerak. Agar shunda ham qaysarlik bilan o'zining gapini ma'qullab turaveradigan bo'lsa, u to'g'ri gapirdi folbon, folbinlar hamma narsani biladi, sen nimani ham bilarding, men o'zim necha marta folbinlarga borganman, ular hamma gapirgan gaplari to'g'ri chiqqan, sen aytayotgan gaping yo'q gap, u bu deb qaysarlik qiladigan bo'lsa, Allohni o'zi asrasin, iymonidan chiqadi. Haqiqatan ham agar oilalik bo'lsa, o'rtasiga taloq tushadi, ya'ni nikohi buziladi. Ularni qaytadan iymon kalimasini keltirib, ularni qaytadan nikohlab qo'yishga to'g'ri kelib qoladi. Agar tushuntirganingizda mabodo xato qilibman, bilmabman men, bilmasam bor yurar ekanman, shuni shu paytgacha shu to'g'risidagi ma'lumotlardan xabarim yo'q ekan deb tavba yo'liga o'tsa juda ham yaxshi. Bunda insonlar uchun ustozimiz marhum shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini o'sha folbinlar, azoyimxonlar, munajjimlar, bashoratchilar, qasidaxonlar va hokazo degan bir kitoblari chiqqan. Ana shu kitobni o'qib, o'shanda ma'lumot olinadigan bo'lsa, g'oyibdan xabar beradigan va shuni evaziga tirikchilik qiladigan jamiyatdagi eng pastkash, eng notavon, eng kazzob, eng manqurt bo'lgan bir toifa, bir sinf, ularni inson ham deb bo'lmaydi, balki insonlarni faqatgina yo'ldan urib, ularni yo'ldan urilishi, ularni iymonidan ayrilishini evaziga tirikchilik o'tkazadigan toifalarning barchalari to'g'risida ustozimiz ajoyib bir kitobni bitganlar. Ana shu kitobni o'qib ma'lumot olish kerak. Xususan buni ayollarga o'qib, o'rgatib, ularga uqtirib qo'yish kerakki, toki oilada ayollar bo'lsin, erkaklar bo'lsin, kim bo'lishidan qat'i nazar folbinlar bilan o'zaro yaxshi munosabatda bo'lmasin, ularning oldiga bormasin, ularning aytganlarini tasdiqlamasliklari kerak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.